Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, Chorva biznes kanalining ashaddiy tomoshabinlari, YouTube chorva ishqibozlari. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasidamiz. Qanchadan bo'ldi? Narxini aytishmadi. Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan chorva bozoriga yetib kelganmiz. Olingan, sotilgan mollar narxlarini sizlarga batafsil yoritib beramiz. Videomizda kamchilik va xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. 7 million so'm bo'pti. Novvoschami? 11. 7 million so'm bo'pti. Barakasini bersin. 22 mart, haftaning yakshanba kuni, dam olish kuni barchalarga maroqli o'tsin. Videomiz boshidan, akalar, bitta layk bosamiz. Layklarimiz бесплатный. Barchalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Video syomkalarni boshladik. Buqamiz chiqyapti. Aka, buqa qancha bo'ldi? 28. 28 million so'm bo'libdi. Barakasini bersin. Mashalloh. Layklarimiz бесплатный. Layklar bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xunojinimiz sotilibdi. Qancha bo'ldi xunojin? 16 bu. 16 million so'm bo'libdi. Barakasini bersin. Navbatdagi endi buzog'imiz qancha sotilibdi shekilli. Aka, qancha bo'ldi? Ha, ona bola ekan. Buqa qancha bo'ldi? 22 million so'm. Barakasini bersin. Zo'r. Mana ona bola. Qancha bo'ldi, aka? Xunojinimiz 14,5 million so'm bo'libdi. Qisir vazn. Buqamiz 15 million so'm bo'libdi. Bo'ylari 1 metr atrofida. 1 metr plus. Bular qanchadan bo'ldi, aka? Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi, shep? 11 oldik aka. 5,5 million so'mdan. Barakasini bersin. Rossiyskiy xunojinimiz sotilibdi. Aka, qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi, aka? Mashalloh. Aka, qanchadan bo'ldi? Nech puldan bular? 31 million so'mdan. Ishqibozlarga nomer aytib ketak. 90lik. 90lik. 343. 343. 31 79. 31 79. Savdosi qanchadan bo'ldi bularni? Qanchadan? Hammasi ya? 55 ga berilmadi ikkovi. Ha, ikkovimi? Bo'ldi. 55 million so'mga berishmabdi. Barakasini bersin. Aka, sotildimi bu? Qanchaga kirdi mashisi? 23 million so'm qilishdi. Barakasini bersin. 13 million so'm bo'libdi xunojinimiz. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi, aka? 9 million 500 ming so'm bo'libdi. Navbatdagi buqacha. Qancha bo'ldi? 14. 14 million 200 ming. Bo'ylari 1 metr atrofida. 1.5 ga borib bormaydi. Mashalloh, barakasini bersin. Savdolar avjida. Qaytgan mol kam, aka ukalar. Barchasi sotilgan, olingan mollar. Sigir qancha bo'ldi, aka? 22 million 500 ming bo'g'oz ekan. Barakasini bersin. Savdolarimiz Xudoga shukr yurib qoldi. Xunojin qancha bo'ldi? 12 million 200 ming so'm bo'libdi. Mashalloh, barakasini bersin. Qanchadan bo'pti ona bolalar? 15 bo'ldi. 15 million to'rtalasi, bittadan bolasi. Zo'r. Sigirlar. Aka, sigirlar qanchadan bo'ldi? Sotilmabdi mana, endi chiqib sotilmaganlari. Xunojinimiz. Aka, qancha bo'ldi xunojin? 15 million 500 ming bo'pti. Barakasini bersin. Navbatdagi xunojinimiz chiqib kelyapti. Aka, qancha bo'ldi xunojin? 26 million 600. 26 million 600 ming bo'g'oz ekan. Barakasini bersin. Xunojinlarimiz chiqyapti. Qancha bo'ldi, aka? 10 million 500 ming so'm bo'pti. Mashalloh, barakasini bersin. Jonlang sog' bo'lsin. Navbatdagi sigirimiz chiqyapti. Aka, qancha bo'ldi sigir? 22 million so'm, ha, bo'g'oz ekan bu. 22 million so'm bo'pti. Barakasini bersin, mashalloh. Bozorlarimiz ancha yurib qoldi, qadrli obunachilar. Kasallarimiz, xudo xolasa, stomatit kasallari ham anchagina kamayib qoldi bozorlarda. Chiqib bemalol mol olishlaring mumkin. Havolar ham isib, kasallar ham ancha tarqab qoldi. Qo'chqor qancha bo'ldi? 10 million so'm bo'ldi qo'chqorimiz. Barakasini bersin. Qo'zilar qanchadan? Boshlayverib yurmaysiz. Katta. O neydi? Qanchadan bo'pti qo'zilar, ustobo? Hop, tashlab qo'yamiz. 3 million so'mdan. Qo'chqor ekan. Ikkalasi ham qo'chqorcha ekan. 3 million so'mdan bo'pti. Barakasini bersin. Ona bola qo'ylarimiz sotilibdi. Qora aka qanchadan bo'ldi? O neydi? 6 million 8 ming, 6 million 700 ming. 6 million 700 ga 6 million 800 ming. Qo'chqora bolalari. Bolalari qo'chqor ekan. Barakasini bersin. Qancha bo'pti aka buqa? 28 million bo'pti. Jaydari buqamiz, mashalloh, barakasini bersin. Xunojimni chiroylisi kelyapti. Aka qancha bo'ldi? 12 million so'm bo'ldi. Qancha bo'pti aka? 20 million so'm bo'g'oz. Barakasini bersin. Ha, sigirlar sotilibdi. Aka, xunozilar qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi? Sotilmabdi. Bu ham sotilmabdi. Navbatdagi xunojillarimiz tushyapti. Hurmatli obunachilar. Qancha bo'ldi aka? 14 million 500 ming. Bo'ylari 120 atrofida. Qancha bo'ldi tog'a? 20 million bo'libdi. Barakasini bersin. Shved paroda xunojin. Sigirimiz qancha bo'ldi ekan aka? Narxini bilishmaydi ekan. Aka yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Inshaalloh sigirlar sotilibdi. Aka sigir qancha bo'ldi? 24 million. Barakasini bersin. Qo'chqor qancha bo'ldi? Qanchadan bo'ldi aka? 6 6 yarim. 6 millionga 6,5 million so'm. Barakasini bersin. Farg'ona viloyati Buvayda tumanidamiz. Sigir qancha bo'ldi aka? Sotilmabdi bu ham, narxini bilmaydi ekan. Ona bola qo'yimiz sotilibdi. Qancha bo'ldi aka? 67. Qo'chqora bolasi 6 million 700 ming so'm bo'libdi. Bolasi qo'chqor ekan. Barakasini bersin. Chiroyli narx bo'libdi. Qancha bo'ldi? Qancha bo'libdi? 33 million so'm bo'libdi. Bolasi buqa. 5 oylik bo'g'oz ekan inasi. 33 million baraka bo'libdi, barakasini bersin. Buqamiz sotilibdi, mashalloh. Narxini bilmaydi shopir. Qancha bo'ldi? Shopirda bu. Qancha bo'libdi aka uvas? 100 kam 14 million. Barakasini bersin. Zo'r narsa ekan. Navbatdagi buqalar. Qanchadan bo'ldi aka bular? 16 million 800 ming. Qancha bo'pti bu? Qanchaga? Bilmayman deyapti-da, o'rtoq. Ha, narxini bilmaydimi ekan? Zo'r ekan-a. Yaxshi narsa ekan. Videomizda kamchilik va xatolar bo'lgan bo'lsa, hammalaringdan uzr so'raymiz. Barchalarga rahmat, salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib, kommentariyada fikr mulohazalarni qoldirishlarni so'raymiz. Bozorlarimiz mana xatarlar ko'p. Kasalliklarimiz tarqab qoldi anchagina.